Akalar, do'stlar, sizga kimdir fitna qilgani arazlamang. Salomaligingizni qiling, yordamingiz bo'lsa yordamingizni davom ettiravering, munosabatingizni davom ettiravering. Sizga aynan aniq ma'lumotlar asosida sizni ketingizdan fitna qilgan odamni kimligini bilsangiz ham yaxshiligingizni, salomingizni, munosabatingizni davom ettiravering. Dinimiz bunga buyurmaydi. Yuz o'girib ketishga buyurmaydi. Ha, bunaqa bo'lsa atrofimizda odam qoladimi? Yoningizni yurib sizga fitna qiladigan, sizni g'iybat qiladigan odamlar bor. Davrangizda siz bilan kulishib o'tiradi. Siz bilan yonma-yon o'tiradi. Lekin sizdan nari borib sizni boshqalarga yomonlaydigan, fitna qiladigan bunaqa odamlar bor. Dunyo shular bilan qiziq, azizlar. Hamma narsa joyida bo'lsa, biz qanday qilib toblanamiz? Shukurki, shunaqa odamlar borki, biz toblanamiz. Biz ajr olamiz. Biz Allohning huzurida mana shu fitnalarga sabr qilganligimiz sababidan Allohning huzurida ajrlarga, savoblarga ega bo'lamiz.